Bir kun keladi, bolalarim va yaqinlarimni yonida o'lim to'shagida yotganimni tasavvur qilaman. Qo'llari bilan meni qanday o'rayotganlarini tasavvur qilaman. Go'yoki hamma boshimizda turib yig'laydi. Hammamiz buni tasavvur qilib ko'rishimiz kerak. Jon talvasasida yotamiz. Atrofdagilar esa bizni ketayotganimiz uchun yig'lashadi. Bizni olib qolish uchun tabiblar chaqirishadi. Lekin ular bir ishga yaramaydi. Biz o'zimiz juda yaxshi bilamizki, bu tabiblarning endi hech qanday foydasi yo'q. Chunki o'limdan oldin keladigan og'riqlar borgan sari zo'rayib boraveradi. O'lim bizni qamrab olganini ko'ramiz va ajal farishtasi ruhimizni har bir tomirimizdan zo'rlik bilan sug'urib olayotganini his qilamiz. Og'zimiz achimsiq bo'ladi va xirillab nafas ola boshlaymiz. Farishta hayotimizni, ruhimizni oladi. Atrofimizdagilar ko'zlarimizni yopadi, tanamizni yuvishga tayyorlaydi. Do'stlarimiz bizni ehtiyotkorlik va ohistalik bilan yuvishi uchun yaxshi va mohir g'assol topib kelishni so'rashadi yoki qidirishadi. Ular bir g'assolni, bir erkakni olib kelishadi, u liboslarimizni yechadi va bizni taxtaga yalang'och yotqizadi. Taxtaga yotqizganidan so'ng yuzimiz va boshimizdan suv quyishadi. Tanamizga 3 marotaba suv quyadi. Bizni tozalaydi va deydi: kafanni olib keling. Ular bizga shu yengsiz, yoqasiz libosni kiydirishadi va shu bir parcha mato va birozgina xushbo'ylik bizning boyligimiz bo'ladi. Boshqa hech narsa. Va bizni o'z dunyolaridan kuzatib qo'yadilar. O'z dunyolaridan. Kechigina menga ham tegishlidir bu, bizga ham tegishlidir bu, lekin ular bizni kuzatib qo'yishadi va aytamiz, voh bo'lsin bizga. Bu dunyodan kelajak hayotimga ozuqalar, siz zaxiralarsiz keldim. 4 kishi bizni yelkasida masjidga olib boradi. Odamlar bizni so'nggi manzilga kuzatib qo'yish uchun ortimizdan ergashadi. Bizni mehrob yaqiniga qo'yadilar va imom janoza namozini o'qish uchun bizni qarshimizda turadi. Odamlar uning ortidan saf tortadilar. Ular azonsiz, ruku sajdasiz janoza namozini o'qishadi. Allohdan biz uchun rahmat va mag'firat so'rab duo qilishadi. So'ng bizni ko'tarib qabrga eltishadi va yaqin insonimizga jasadimizni qabrga ohistalik bilan qo'yishini aytishadi. U yuzimizga nazar solish uchun kafanni ko'taradi. Bizni ko'rishi bilan ko'z yoshlari yuzimizga tomadi. Ehtiyotkorlik bilan qabrni g'ishtlar bilan berkitadi. Ana shu payt kimdir: "Ey odamlar, shoshiling,
imkoniyatdan foydalaning. Qabrga tuproq tashlab Allohning mukofotini qozoning deydi. Bizni na onamiz, na otamiz, na mehribon birodarimiz, na g'amxo'r ayolimiz bo'lmagan qorong'u qabrda yolg'iz qoldirishadi. Va biz qabrda ko'zlarimizni ochganimizda dahshatga tushamiz. Munkar va nakir qabrlarda o'liklarni so'roqqa tutib jazolovchi farishtalar boshimizda turadi. Yana voh deymiz. Nega? Chunki ularga nima deyishni bilmaymiz. Ular bizni qabrimizga o'tkazib so'roq savolni boshlaydi. Bu ikkita farishta bizni o'tkazib qo'yib, jiddiylik bilan savol berishni boshlashadi. Aytamizki, ey Robbim, sendan boshqa qutqaruvchim yo'q. Ey Robbim, mag'firatingga ehtiyojim bor. Meni af ayla. Oilam va qarindoshlarim uyga qaytdi. Ular mol mulkimni bo'lib olish bilan ovora. Biroq men yelkamdagi gunohlar yuki bilan nima qildim? Yolg'iz qoldim.